San'atim, sening sas sadoying menman. San'atim, yo'lingda adoying menman. San'atim fidoying menman. Nolasi olamni quchgan san'atim. Assalomu alaykum. Respublikamizning madaniy musiqiy ravnaqi uchun o'z munosib hissasini qo'shib kelayotgan hurmatli ustozlar, talabalar va aziz mehmonlar. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi, O'zbekiston Davlat konservatoriyasi huzurida musiqa sohasi pedagoglarining qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish markazida fevral oyida malaka oshirayotgan xalq cholg'ular ijrochisi kasb yo'nalishlarining hisobot konsertini boshlaymiz. O'zbek xalq kuyi Qo'shchinor ijro etadi Changchilar ansambli. Ustozlar Abduqodirov Faxriddin, Qurbonova Feruza, Qurbonova Sohibjamol, Abdirahimova Nilufar, Sayfiyeva Yulduz.
Konsertmeester Suraya Ilahuddin.
yaşayan esnek halk kuyularının tercih hava. İcra eden Sankt Juan, Kentminister Süreyya Fillah Hoca'yı.
Qo'mitasi ijro etadilar. Dildorat Samandarova va Nafisa Jumayeva.
Qo'yib qo'yaveraymi hozir? Sırmasa kerak. Instrument yo'q. Kimdir syomka qilish kerak-ku. Aytmangki, san'atga yumush yo'qmi? Bunda ham biz sizga qilurmiz va'da. Shunday kuylaylikki, sizni kuylab, siz uni kuylab, hayotga faxrli do'stlar yanada. Sulaymon Yudakov musiqasi Jon O'zbekiston orkestr ijro etadi. Dirижер Oybek Samat.
Дирижер Шурат Устюмбаев.
e'tiboringiz uchun rahmat deymiz. Va shu o'rinda malaka oshirish markazi direktori Dildora Yo'ldasheva Nasoibovaga, o'quv bo'limi boshlig'i Zarina Zafarjonovna Qodirovaga, bosh mutaxassis Muslima Rahmonova, o'quv bo'limi ustuvchilari Sabina Boymurodova, Rayhona Ubaydullayevalarga biz ustozlar o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Va shu o'rinda sahnaga pedagoglar malaka oshirish markazi direktori Dildora Yo'ldasheva Nasoibovani hamda O'zbekiston Davlat konservatoriyasida professor vazifasini bajaruvchi guruh rahbarimiz Manzura Qosimjonova bilan Akmalyonovani tabrik etamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli o'quvchilar, hurmatli mehmonlar, do'stlar, ishtirokchilar. Bugun sizlar bilan 2024-yil dekabr oyiga kasbiy mashq yo'lovchilarini hisobot konsertini o'ylab tomosha qildik. Mana o'zingizlar baho bergan bo'lsangiz kerak, qisqa muddat ichida shunaqa chiroyli dasturni saqlab olib chiqishdi. Hammalarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kelajak ishlaringizga muvaffaqiyat, doimo omad. Nafaqat pedagogik faoliyatda, balki mana sahnada ham o'zingizlar mahoratlaringizni ko'rsatdinglar. O'ylaymizki, oldinda turgan test sinovlari malaka ish himoyasida shunaqa ko'tarinki ruhda muvaffaqiyatli o'tasizlar. Hammangizga kelajak ishingizga muvaffaqiyat, oilalarga fayz barakat, tinchlik, xotirjamlik tilagan holda hammangizga oq yo'l tilaymiz. Sizlarga alohida minnatdorchiligimni bildiraman. Shuncha ishlabsiz, mehnatsiz mana ko'rdik, juda tanish asarlar, lekin jonli ijroda baribir boshqacha odam juda yengildan kashf etgandek bo'lardi bu asarlarni. Hammaga yoqdi menimcha. Bu galgi guruhimiz juda ham organizovanniy bo'ldi. O'shaning uchun juda ham o'zlari harakat qilib, har xil muammolar bo'lgan taqdirda harakat qilib o'zlari hal qilishga harakat qilishdi. Menimcha yomon bo'lmadi, lekin albatta ish qilganda xatolari bor. Ana domlalarimiz o'tirishdi bu yerda, ana Botirjon, Fazilat opa, domlalarimiz o'tirishdi. Shu hamma fikr mulohazalaringizni va takliflaringizni men ular nomidan qabul qilaman. Keyingi safarlarda yana ham yaxshiroq ko'rsatishga harakat qilamiz. Albatta xatolarimiz bor. Mehnat qilganda xato bo'ladi. Boshqa joyda xato. Shuning uchun yana bitta narsa aytmoqchi bo'lganim, bizga juda ham yaqindan yordam berdi bugun hurmatli jurnalistlarimiz. Zoya Abdulla Xo'jayevaga alohida Uchayeva Gulnora. Qaysi qizimiz? Uchun tanlayman. U qizimiz o'tiribdi. Rahmat. Sog' bo'linglar. Keyingisiga hammalaringizga omad. Rahmat tutasiz. Rasmga tushamiz aka. Vaqtda turamizmi? Ashiraga sizdan alohida. Rasmga tushamiz. Yerdan pudasın. Bak sizi Karate
Ha,